Assalomu alaykum, hurmatli O'zbekiston, Samarqand ahli. Bugun 9-mart. Samarqand Oqdaryo Loyish mol bozoridan videoni boshladik, xudo xolasa. Assalomu alaykum. Aka, necha puldan ekan qo'zi? Uchta olindi bu. Oldingizmi? Ikkalasinimi? Yo, uchtanmi? Yarim bir yarim uchga olindi. Uchga mana shu qo'zilarni olibdi. Endi qiziqda bir ko'rayotgan masalan ko'rsatib qo'yaylik. Narx-navoni birlik debdi. Qaysi kanal ekanmi? Samarqand biznes oladi. Sutdan chiqqan qo'zi. Qo'zilar tushib qolsa-da bo'lmasa. Tushib olgan bo'lsangiz, mayli aka, barakasini bersin. Assalomu alaykum. 95lik 084. Qo'zilar necha puldan ekan aka? 084 1385. Aka, telefonda gaplashayotgan, uzr, kechirasiz, o'tdi. Assalomu alaykum. Qo'zilar necha puldan ekan aka? 18 dan. Qo'sharchami? Sog'liq qo'chqar aka. 18 dan. Bozor necha pul dedi? Necha pul qildi aka? 16 dan. 16 dan so'radi. Sar qo'zini necha pul deyapsiz aka? 2 million. 2 million. Bozor necha pul so'radi? Sir bo'lmasa. 18 so'radi. Sar katta oila. Aka, bozor bersin. Bo'ldi, oldim. Necha? Necha pul oldingiz aka? 1 million 850 ming. 800 ga oldi. Yani necha puldan deyapsiz aka? O'zlar bitta narx aytib yuboring, sir bo'lmasa aka. 1 million 2 million 300 dan 21 dan so'ralyapti. Ha, 21 dan sotdik 18 yarim. Ha, 21 dan so'ralyapti, ya. 21 dan so'ralyapti. Chirog'im 18 yarimdan berdi. 18 yarimga ana shu bittasini beribdi. Aka, bozorim bersin. Oxirini ayting, oxirini. Ya, ona bola o'ylab olib o'tib ketak. O'tib ona bola o'ylab. Bola yaxshi. Ya bular yakka bular. Yakkami? Bu bolasi emasmi? Ha, ha. Nech qo'zi nech pul, onasi nech pul? Qo'zini bozor 2 so'rayapti. Bozor 2 so'rayapti, qo'chqorchami? Yo'q, irg'achi. Irg'achimi? Ha, 2 so'ralyapti. Necha pul ular aytilish? 24 aytilyapti. 24 ta. Necha bu? Sog'liq qo'y. Buni sotmaymiz, buni oldik. Qoldimi bu? Ha, ha. Telefon nomer qoldirmaymizmi mabodo? Mayli, bozor bersin. Ana, ana, ana. 24 beraman. Qani? Yer turadi. Mana shuni 24 ta so'radi. Baraka top-toza qilib beraman. Bunisini ham ol. Ol, ol. Azakan ham. Bor baraka. Berasizmi? 24 ta so'ralyapti. Azakan betini? Yo'q, yuzini ol, yuzini. Ko'rsatamanmi? Taniydi. Bo'ldi, Azaka, talashmang. Qo'y necha pul deyapsiz aka? 3,5 deyapsiz. 3,5? Sog'liqmi? Sog'liq. Bo'g'ozmi? Yo'q, qisir aka. Qisirmi? Bozor necha so'ra aka? 2 million 850 so'rayapti. 2 million 850 ga. Nomer qoldirmaysizmi Obod aka? Mayli, mayli, bozoringiz bersin aka. Xo'p, ona bola qo'ylardan ham ko'raylikchi. Qayda bor ekan, ona bola qo'ylardan qayda bor ekan? So'ralyapti. Necha pul bo'lyapti bu ona bola qo'ylar aka? Sizda emas, qo'ylar olyapmiz aka. Necha pul deyapsiz aka, bir sirmoz narxi? Necha? 4,5? Bozor necha so'rayapti? 36 so'rayapti. 36 so'ralyapti mana shu ona bola qo'ylarimiz. Qancha bo'ldi? Yo'q, ona bola qo'yma bu aka. Necha pul bo'lyapti? 5 million. 5 million. Assalomu alaykum do'stim. Sog'lik yaxshi. Yaxshi, tinchlik bilan yaxshi, tinchlik. Xo'p, bolasi nima? Qo'chqorchami? Qo'chqorcha. Siz kursdosh jo'ra-da mana shu qo'y. Ha, nomer qoldirmaysizmi jo'ra? Qoldirmamiz. 95lik. 95lik. 170 98. 170 98 ha? Yana bormi jo'ra sotilayotgan qo'ylardan? Bor, bor. Ha, mana shu nomerga aloqa chiqarsa. Ko'p. Ko'p ha? Nima, olsatarlikka o'tdingmi jo'ra? Yo'q, dehqonchilik. Dehqonchilikmi? Ha, mayli jo'ra, bozoring bersin. Katta qo'chqor necha pul deyapsiz aka? 4,5. 4,5 deyilyapti. Sal juda uzunroq ekan. Bozor necha so'rayapti aka? 4 million so'rayapti. Nomer qoldirmaysizmi Muhammad YouTube'ga? Mayli aka, bozor. Mana shu qo'zilar necha pul so'ralyapti ekan, bitta bilib o'tgudek. 2 million so'ralyapti. Siz necha pul deyapsiz? 2 milliondan deyapman o'zi. Deyapsiz, necha pul so'ralyapti aka? 3 million so'ralyapti. Baraka bozorimiz bersin. Hop. Kechinasi o'tib ketaylik aka. Rustam angima qilamiz. Mana bu yerda ham katta qo'shqorchalar bor ekan. Qo'z qo'chqorlar necha pul bo'ladi degan aka? 28 kam bor. 28 dan kam bor, ha? Bozor necha so'rayapti aka, bozor? Bozor hozir keldik aka. Hali so'raman. Ha, bozor. Necha pul so'rayapti? Mana shu bola video qo'yib beraymiz. Ha, 4 bilan so'rayapti ikkovini. Ha, 4 bilan so'rayapti mana shu bolachalar. Mana bo'lsa. Katta bozorchi bo'ladi, xudo xohlasa. Katta bozor. Bo'lmaydi. Ha, mayli aka, bozoringiz bersin. Ketaylik. Ketaylik. Ona bola o'ynamiz. Agar chaqa bo'lsa-da. Necha pul deyapsiz bu ona bola qo'ylar, Matlab aka? 4mi? 4 million deyilyapti ona bola qo'ylar. Bozor necha so'rayapti? Bozor. Bozor necha so'rayapti? 3.5. Nomer qoldirmaysizmi? Nomer qoldirmaysizmi? Ha, yo'q, tushunmayman. Ay, sar qo'yimiz ham katta qo'y ekan. 8. Necha pul deyapsiz aka bu? Ona bola sar qo'y. Necha pul so'rayapti aka? 58 so'raladi mana shu. Parodasi nima? Kattaroq qo'y ekan bu aka. Evet, mayna qo'ydi. 3.5 so'raladi. O'zimiz bersa qo'yladimi? Mayli aka, bozoringiz bersin. Xo'p, shu yoqdan chiqib ketaylik qani. Kechirasiz. Uzr, kechirasiz. Ha, rahmat aka. Ona bola qo'ylar kam tushganmi bugun? Ay, echkichalardan ham chiqdi, echkichalardan ham bitta o'rak qani. Bu takami aka? Ina bolami? Ha, bolasimi ekan. Necha pul deyapsiz aka bu ona bola echkini? 12 ga berganim yo'q. 12 ga bergansiz, ha? Yo'q, aytilishi necha pul endi? 2 deyapmiz. 2 deyapsiz, ha? Nomer qoldirmaysizmi? Yo'q. Shu echkilar. Bu echkilarimiz necha pul aka? 3 2 3 2 3 deyapti. Bozor narx qildimi bozor? Bozor 2.5. 2.5 so'radi, ya 2ga. Nomer qoldirmaysizlarmi? Yo'q. Nima bu? Erkak urg'achi? Urg'achi 2. Urg'achi. Ona bola qo'ylarimiz necha bo'ladi aka, jo'ra? 7 million. Bittasimi, ikkalasimi? Uchalasi. Uchalasi? Bozor necha so'ra? So'radi. Qaysi? Bu uchalasi. Bu qo'chqormi bu? Qo'chqor necha pul? 5 million. Bu yegiz to'kkami yoki bittasi qo'shilganmi? Yegiz to'kkan. Yegiz to'kkan. Nomer qoldirmaymizmi? Nomer qoldirmadi, yegiz to'kkan ekan. Mana shu bobomizda bitta ona bola echkisi bor ekan. Chiroyligini. Bu necha pul deyapsiz ona bola echkini? 2 million kam bor. 2 million kam bor. Bozor so'rama. 1 million 700 qilyapman, bermayapti. Keng bor, bering 1 million. 13 14 so'rayapti degan bozor. Bering. Ha, bozoringiz bersin. Nomer qoldirmaysizmi, bobo? Nomer bormi? Boboda nomer bo'lmasa kerak endi. Bor, bor. Telefon bormi, bobo? Telefon. Telefon bormi? Yo'q ekan telefon. Mayli, bobo, bozoringiz bersin. Xo'p, endi mol bozoriga o'tsak. Video ko'ringmi? Kecha? Ha? O'zing videoda ko'rasanmi? Assalomu alaykum. Aka, nech puldan ekan buzoqlar aka? Egasi yo'qmi? Hop. Aka, nech pul deyapsiz buzoqni? 5ga bo'lsa berib beramiz. 5ga bo'lsa beraveramiz, ha? Bozor necha so'ra aka? Ha, kichikroq buzoqdan so'ragandan bu ortda. Nomer qoldirmaysizmi? Nomer qoldirmaysizmi YouTube'ga? Nomer qoldirmas ekan aka. 5ga beraveramiz deyapti. Ha, shu bittadan buzoqlar olaychi. Sizga to'ymaganda bechadan bu. Nech puldan ekan bu buzoqlar aka? 10.5 so'rayapti. Ikkovi nima? Ikkovi 10.5 so'ralyapti. Bermayapti lekin. Siz necha deyapsiz aka? Siz necha pul deyapsiz? Siz yo'q, siz narxingiz necha pul? Ha? 11 kam bor. 11 kam bor deyapti. 9 so'rayapmiz. Aha. Bermayapti. Nomer qoldirmaysizmi Boboda YouTube'ga? Ha? Nomer qoldirmaysizmi Boboda deyman. Yaxshi buzuvchilar ekan lekin. Facebookga bering. Ha, reklama bo'ladi. Ha, alaykum. Asta navbat bilan-da. Muammomi? Egasini ol, egasini. Mol kerak emas, egasi olasizlar. Nech pul so'ralyapti shu buzoq aka? Sir bo'lmasa. 8 million deyapti. Menga betimga tutmagan aka. Yo'q, molni olyapsiz. Nech pul so'ralyapti hozir? Egasi 8 million deyapti, 9 million so'rayapman. Ya, ko'pchilik ko'radi-da, ya 3000 ta olaman. Bor, yurib o'tir. Bor. Bo'pti, narxni hech xohlamadi. Mayli, binani 53 ta. Nech pul deyapsiz aka bu buzoqlar? Bir safar shu akaga savdogar aka mol sotmoqchi jahl qilib menga narxini aytmadi, nech pul so'raganini. Chunki menda mol olyapti. Nech pul deyapsiz aka bu buzoqlar? 6.5dan. 6.5danmi? Aha, bozor necha so'rayapti aka? 63dan. 63dan, ha? Necha oylik buzoqlar? 1 yashar, ha? Dehqonchilikmi yo tirikchilikmi? Tirikchilik, ha? Nomer qoldirasizmi aka? Nomer qoldirmasangiz, tirikchilik bo'lsa nomer qoldirib bermaysizmi? Ha, Greyfurt deyapman, Greyfurt deyapman. O'tamiz. Mana chiroyli moldan. To'xtang. Hozir olamiz. To'xtang. Mana bu kichkina buzoqchani bitta bering. Necha pul mana shu? 4 million deyapsiz, kam bormi? Men Greyfurt deyapman, Qirg'iziston. Hozir aka 1 million. Necha pul so'ra aka buzoqni? 3.5 so'radi. Menga mana shunda bitta kichkina buzoqchalar bir buyurtma bo'ladi-da, bir narxini osmon deb ma'qul kelsa balki olar. Telefon nomeri qoldirmaysizmi? Telefon qoldirmadi. Yo'q, mayli, aka, o'zlari bersin. Qani endi bu yerlarda o'tib Tur. Necha pul ekan bu buzoq aka? 6.5. Tana ya? Xona. Yaxshilab. Bozor ko'mdizami? Bozor necha pul so'ra? 59 so'rayapti. 59 so'rayapti. Nomer qoldirmaysizmi? Yo'q. Shu yerda xudo xohlasa. Mayli, bozor Hop. Bu yoqlarga ham o'tsak, traktorlarni ham olsak. Necha bu shu yoqda sotildimi? Yo'q. Necha puldan ekan bu buzoq aka? Necha pul deyapsiz? 7.5. Bozor necha so'ra? 6.5 so'radi. Nomer qoldirmaysizmi aka? YouTube'ga qoldirmasak. Bilsa o'tirmas uyga. Salom alaykum. Sen necha? Qancha bo'ldi savdosi? Ey, Sherali aka qancha bo'ldi? Ha, 73. Qanchaga oldingiz? 73. 73 ga oldim mana shu buzoq. Qanacha? 7 million 300 ming so'm bo'ldimi? Necha oylik aka bu? Oldingiz? Ha. Yaxshi bo'ladi, qimmat sotiladi. Ya, Necha oylik aka bu? Necha oylik bu? Bu hali yoshlar to'lmagan. Bu olingan to'lmagan 5 oylik, 6 oylik bu. Olindi bu, sotilmaydi. Yo'q, bu savdo bo'ldi, olindi. Savdo bo'ldi. Ha, olingan joyidan ham video qilib qo'ying. Ko'lakani olib qo'y. Mana bu. Bozor. Hop, novvozchalardan ham olsak endi. Aka, novvozcha nechi pul deyapmiz aka? 9. Bozor nechi so'ra aka? 8,5. 8,5 so'radi. Mana shu buzuvchamiz 8,5 so'radi. Nomer qoldirmaysizmi aka momoda? Yo'q. Hop aka, bozoringiz bersin. Hop, kichkinaroq buzuvchalardan bor ekan. Aka, nechi pul deyapsiz novvozchani? 9 kam. 9 kam. Bozor nechi so'ra aka? 77 so'ra. 77 so'ralyapti. Nomer qoldirmaysizmi? Hop aka, bozoringiz bersin. 77 so'raldi. Aka, nechi pul deyapsiz novvozchani? 12 deyapmiz. 12 deyapmiz, ha? Sal kattaroq ekan. Bozor nechi so'rayapti aka? 10 million 8 gacha so'ralibdi. Nomer qoldirmaysizmi YouTube'ga aka? 10 million 8 so'ralibdi. Bunisini 12 deyilyapti. Bozor nechi so'ra aka mana shu vaqtda olsa? Bozor nechi so'ra aka? 10,5 so'radi. Nomer qoldirmaysizmi? O'zini ham olib qo'yaman. Nomer qoldirmaysizmi? O'zingizni ham olib qo'ying, YouTube'da ko'rasizmi? O'zingizni ham olib qo'ying, YouTube'da ko'rasizmi? Ha? Ha, O'zbekiston ahli bilan sirlashib qo'ying. Bunda qilib qo'ying, like va podpiska bosinglar deb. Mayli aka. Salomat bo'ling, bozoringiz bersin aka. Hop. Assalomu alaykum. Bizlardan bitta videoga qo'ying. Olamiz, mana aka. O'zbekiston ahli bilan salomlashib qo'ying aka. Mol seleksiyasi bo'yicha, biz qo'y seleksiyasi bo'yicha. Salomlashib qo'ying O'zbekiston. Assalomu alaykum. Arashanchilar gruppasidamiz. Salomat bo'lingiz aka. Aka, navoz nechi pul deyapsiz? 15 million. 15 million, ha? Nechi so'ralyapti? O'zingizni ham olaymi? 14 so'rayapti. Egasini. 14 so'ralyapti. 14 so'ralyapti. Nomer qoldirmaysizmi aka momoda? Qarzdorlar ko'p. Aha, mayli. O'zingizni ham olaymi aka? Shart emas. Mayli aka. Mayli aka, bozoringiz bo'lsin. Aka, navoz nechi pul deyapsiz, navoz? Novozlar nechi pul deyapsiz aka? Nechidan? 12,5. Bu qizilni, ha? Unisi necha? O'zini 11. 11. Necha so'rayapti aka? Mana qizil 11 million, 11 million, 10 million 8 deydi, adashmasam unisini so'ralyapti ekan. Kattaroq novozlarimiz ham bormikan? Kalmekzod 12 ga bermayapti. O'zi egasini ham 12 ga nechi pul deyapsiz aka realni? 3000 kishilar ko'ryapti. 12,5 beryapti. 12,5. Bor aka. Egasi nechi pul deyapti aka? Oldi. Ha? 15 nechi so'ralyapti? 12,5 so'ralyapti. Hozir savdo bo'lyapti. Jonni so'rayapti, bering. Ha, savdo bo'lyapti. Savdo bo'layotgan jarayonda. Kalmekzod, kalmekzod. Zotini bilmayman endi. Yoshi necha yosh? 1 yoshdan oshdi. 1 yoshdan oshdi. Aka, mayli, bozorlarimiz bersin aka. Endi bitta kattaroq novvosimiz bor ekan. Aka, necha pul deyapsiz bu novvosni? 20 million deyapti. 20 million. Bozor necha so'radi? Bozor 18 million. 18 million so'radi. Ha. Nomer qoldirasizmi? Nomer? Qanaqa nomer? YouTube'ga nomeringni ber, ey. Hilva nomer. Reklama. Hilva nomeri reklamaga chiqasan. Ye, men bermayman. Bersangiz berib, bermasangiz mayli, ketaveraman. Yo'qmi nomer? Mayli, bozoringiz bersin. Ha. 90 olib ketaman. 90lik 199 96 36 60. 99 36 60 deydi. Realda raqammi ishlab? Ha, zakonni. Nosir Domilla oti. Mayli aka, bozoringiz bersin. 94 535 Qayerdan siz? Bobur 535 67 64. Samarqand biznes olamiz. Aha. Men Telegramdan tashlab qo'yaman, o'zingiz qo'shib qo'yasiz. Xo'p, kanalarimizdan kattalar bor. Ismingiz nima edi? Najmiddin. Xo'p aka, bu tona nechi pul deyapmiz aka? Katta ton ekan. Qaysi kanal aka bu? Samarqand mezbonlar. Ayta olasizmi narxini? 15. Bozor necha so'radi? 13,5 so'raldi. Bu ham bir 35, biri 40 lar bor, kameraga ham chiqmayapti. Nomer qoldirmaysizmi momada? Yo'q, hozir sotaveramiz buni. Chiroyli ton ekan. Bu zotlar nima zoti? Rossiyskiy zotda. Rossiyskiy zoti. Mayli aka, bozoringiz bersin. Xo'p. Bu yerda bitta katta sigirimiz bor ekan, endi sir sigirmikan, bo'g'ozmikan bir so'raylikchi. Kamerasi qo'yadi. Aka, necha pul deyapsiz sigirni? 24. 24 deyilyapti, ya. Nima bu, bo'g'ozmi, qisirmi aka? 20 kun bo'ldi qo'yilgan. Ha, 20 kun bo'ldi. Qochdi-ya bo'g'ozda, xudo xolasa. Necha so'ralab aka? Endi xafa bo'lmang, shu O'zbekistonda bozorini blogerlar buzyapti. Necha pul so'rayapti? 18 so'radi. 18 so'ralyapti, ya. 18 so'ralyapti. Ha, mayli aka, bozoringiz bersin. Kamera siqmayapti, mol katta, lekin 1.65 lar bor. Chasiga bo'lmay sotib ketdi. Mana shu sigirimiz necha pul? Assalomu alaykum. Bu necha pul deyapsiz sigir? 15 million. 15 million deyapti. Nima, qisirmi, bo'g'ozmi? Qochgan. Qochgan, ha? Bebola, ha? Bebola. Bebola, suti bor, ha? Nechta suti bor? 6 ta suti bor. Nechinchi bolasi? 4-chi bola. Ha? 4. 4-chi bolasi bo'g'oz, ha, xudo xolasa. Nomer qoldiramizmi bu? 99lik 599 599 47 63, ha? Bozor necha qildi bu? 14 qildi, ya. Shu gapdak qo'shsa beraveramiz, ha, xudo xolasa. Manzil qayda? O'zbekiston. O'zbekiston kolxozida. Mayli aka, bozoringiz bersin. Ana shu bebola sigir ma'qul kelsa, aloqa chiqarsa. Yaxshi sigir ekan, lekin etlari ham yaxshi ekan, suti bo'lsa, mol ham, yoshi ham normal. Sigir salom, xudo xolasa. Nima qiladi? Aytaman. Necha pul so'ralyapti aka, bitta narxini bilib o'tgin. 18 deyapman, kam bor. Necha pul so'rayapti hozir? Hozir har xil 13,5, 12. 13,5, 12 so'ralyapti. Hozir ham so'rab turibdi. Ay, bu narsa gavdasi kichikroq sigirlar. Yerlar uchun katta bo'lmagan ekanlar uchun. Mayli aka, bozoringiz bersin. So'rab turgan nomer so'ramadim. Aka, necha pul deyapsiz bu? Nima, bo'g'ozmi, qisirmi? Bo'g'oz, ha? Necha oylik? 8 oydan ziyod. Ha, to'q bo'g'oz ekanda. To'q bo'g'oz. Birinchisigami? Ikkinchisiga bo'g'oz ekan. Necha pul deyapsiz aka? 15 kam. 15 kam bor, ha? Necha pul so'ra aka bozor? Dalil so'ra. Xil so'rayapti. Biri 12 deydi, biri 13 deydi. Ha, men bilan so'ragan 13 so'ralyapti, ha? 13 million. Nomer qoldirasizmi? Nomer, telefon nomer. Nimaga? Reklama ketyapti-da YouTube'ga. Xohlayotgan qiziquvchi. Ha, 94lik 182 182 96 29. 96 29, ha? Manzil qayda? Ishtixondan mol ekan. Mayli aka, bozoringiz bersin. Mana shu bosh beti nechi bu yerga olinib, bu tomondan olaylik. Mana shu molimiz. Mayli aka, bozoringiz bersin. Assalomu alaykum. Aka, necha pul deyapsiz aka? Ona bolasi kirdi? 30 million. 30 million. Nechinchi bolasi bu? 3-chi. Irg'achi, ya? Irg'achimi bolasi? Navozchi, ha? Ko'ramiz aka. Biz Samarqand biznes olami. Bozor necha so'ra aka? Baland so'ragan. 20 million. 20 million so'raldi, ya. Nomer qoldirasizmi? Qoldirasizmi? Ayting nomer. 93lik 93lik 069 069 86 41. 86 41, ha? Nechinchi bolasi aka bu? 3-chi. 3-chi bolasi. Nechta suti bor? 8 litr. 8 litr suti bor. Mana shu sigir ma'qul kelsa, aloqaga chiqasizlar. Manzil qayda aka? Manzil. Qaysi mahalla? Loyishda. Loyishda moli. Suti olib ketyapti. Mana shu molimiz. Loyishda moli ekan. 20 so'ralibdi balanti. Aka, bozoringiz bersin. Aka, necha pul deyapsiz sigirda? Bu? Necha pul deyapsiz? 15 deyapsiz, ha? Bolasi urg'achi? Nechinchi bolasi? 4-chi bolasi. 4-chi bolasi. Bozor nechi so'ra aka? Bu 13,5, ha? Nomer qoldiramizmi? Mayli, bozoringiz bersin. Nechta suti bor ekan? Nechta? 3 litrdan 6 litr beradi. 3 litrdan 6 litr beradi. Hop, yana qaysi bitta? Oh, mana shu buzoqni olaylik. Bu nima, qisirmi yo muvozmi aka? Bu bolasi bor, bolasi. Bolasi qani bolasi? Ha, yoqda bela qo'ysin. Ha, bu bolasi ekan. Bolachasi ekan bu. Urg'och ekan-a bolachasi. Nechinchi bolasi? Birinchi bolasi. Birinchi bolasi. Necha pul deyapsiz aka o'zi sigirda? Boshqa narxini ayting. 18 deyapti. 18 deyilyapti. Bozor necha so'radi? Baland so'ragan. 15 so'ralyapti. Nechta suti bor? Ha, bir 8 ta bor suti. 8 ta yo'q, bir 3 ta 4 ta bo'lishi mumkin. Nomer qoldirmaymiz-a? Ha, bozoringiz bersin. Sotib. Xo'p. Yana bir bor o'zi Ramazon oylari aziz yurtdoshlar, uzoq yaqindan ko'rib turgan obunachilar, obuna bo'lmay ko'rib turgan umumiy musulmonlar, aka-uka, opa-singillar, Ramazon oyi muborak bo'lsin. 3000 tadan ziyod bo'lgan o'tgan haftada qo'ygan videomiz, lekin hali 1000 ta obunachiga chiqmadik. Like va podpiska bo'lsa bizlarni qo'llab-quvvatlab turingizlar, Xudo xolasa ko'plab videolar chiqaramiz yana. Aka, necha pul deyilyapti mana shu sigir? Aka, bitta buni narxini bilib kerak, necha pul deyapsiz? 1 600 ga berilmaydi. 21 600 ga berilmayapti. Bolasi nima? Tanachi. Tanachi, ha? Nechta suti bor? So'rab turing. Nechta suti bor? Nechinchi bolasini ham bilmaysizmi? 21 600 mingga bermayapti ekan mana shu sigirimizda. Xo'p, aziz yurtdoshlar, like va podpiska bosib qo'llab-quvvatlab turingizlar. Obuna bo'lmasdan ko'ryapti juda ko'pchilik. Xo'p, shuning bilan videomizni yakunlaymiz. Samarqand bizni olami? Samarqand bizni olami? Shuning bilan videomizni yakunlaymiz. Obuna bo'lib, like bosib qo'yingizlar yana bir bor. Aytsam, xayr, salomat bo'ling aziz yurtdoshlar. Mana shu muborak Ramazon oyini iymon bilan ibodatda, taqvoda mana shu o'tkazish nasib etsin. Shina bola. 16 ga nechinchi bolasi ekan? Suti nechta ekan? 3 litr. Ha, hurmatli yurtdoshlar, mol bozordan chiqayotgandim. Mana shu akamiz sifatli yaxshigina drabelkalar sotyapti ekan. Shust Master firmaniki mana shu nomerlar, ha aka. Xo'p, bu apparati, motorni kuchi qanaqa motor, mis, alyumin, shularni ham ayting aka. Nima ichida nima tosh nimalar qanaqa? 6 kilovatgacha. 3 kilovatdan 6 kilovatgacha. Aha. Ham maxavik, ham segment. Maxavik ham segment, ha? Malotkoyi ham bor 12 ta. 8 ta, obshi 28 ta pichog'i bor. 4 tadan setkasi bor. Xashakka 2 ta, donga 2 ta. Aha. Bular 3 kilovatli, 4 kilovatli motorlar. 5-6 ligi ham bor. Bu yerdagi 3-4 kilovatli, 3-4 kilovatli bular. Garantiyalari bor. Motori xohlovchilarga emas, xohlovchilarga alyumin. Xohlaganlarga emas, xohlaganlarga alyumin. Tokiga qarab beramiz aka. Xo'p, xizmat ko'rsat, dastavka bor. Dastavka voyishga besplatno aka, Oqdaryo bo'ylab. Aha, qolgan yerlar Qolgan joylar kelishilgan holda borib ishlatib berib kelamiz. Xo'p, mana shu raqam, garantiyalari bor. Nomerimiz o'sha. Nomer mana shu. Shust Master bilan filialda ishlayapmiz hozir. 99lik 591 57 91 raqamlariga aloqa chiqarsa, ismingiz nima aka? Ismim Ma'ruf. Loyishdanman. Ma'ruf aka, Loyishlik akamizni mana shu drabelkalar, mol, qo'y bor akalarga, tanishlarga jo'natib qo'yamiz, drabelka kerak bo'lsa. Leslari ham yangi qalin lesdan aka. Aha, leslari ham qalin, yangi yaxshi lesdan ekan. Narxini ayting. Qilib beryapmiz aka. Necha puldan necha pulgacha? 28 dan 3 200 ming so'mgacha. Kilovatiga qarab o'zgaraveradi narxlar. 2 800 mingdan 3 200 minggacha. Bir faz riska, oddiy riska. Bo'lish shumi yo ozmas? Ishlaydi. Kelishtiramiz aka, telefon qilishsa gaplashib nima qilamiz. 220 ishlaydi. Ha. Masofaga qarab yetkazib beramiz. Xo'p, mayli aka, salomat bo'ling, charchamang. Yem chiqaradi. Universal ekan, xashak, don hammasini chiqarib berar ekan. Drabelkalarimiz qiziqqan aloqaga chiqasizlar. Eng kamini kilovatini Malab ko'rsat. Men ishlar. Setkalari yonboshdan. Mana молотковой 6tadan 12 ta. Ha, qolgani segment. Общий 28 ta. 16 ta segmenti bor. Setkalari aka yonboshdan kirib chiqadi. Hech joyini yechmaydi, qarang. Robustda zo'r qilingan aka. Mana shunday kirib chiqadi setkalari hammasi. To'rttadan setkasi bu. Ana shu. Har bir o'rik to'rttadan setka beriladi. Xashakka ikkita, donga ikkita. Ha, ikkitadan to'rtta setkasi bor ekan, xashakka ikkita, donga ikkita. Mana shu qiziqqan akalar, qiziqqanlar bo'lsa akaga aloqaga chiqasizlar. Xayr salomat bo'linglar, aziz yurtdoshlar.